Assalomu alaykum qadrli do'stlar, qadrli obunachilar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Aziz vatandoshlar, bugun chislomiz 17 bugun. 17-chi chislo aziz do'stlar. Xudo xolasa mana bugun 17-chi chislo aeroport damadi deb mana ko'rib turganlaringizda yurtdoshlar shu videoni davomida yana aytib o'tamiz, granitsiyaga bormoqchi bo'lgan vatandoshlar, bizga aloqa qilib o'rasizlar, har kuni reyslarimiz bor. Kimgadir bilet kerak bo'lsa, biletlarni ham olib berib, aeroport Domodedovodan garantiyalar bilan olib borib, uchirib jo'natib yuboryapmiz. Videoni kuzatishga davom etingizlar. Undan qolganiga ko'rsatib boraveramiz yana sizlarga. Mana do'stlar, akalarimiz bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum aka. Vaalaykum assalom. Qandaysiz? Zo'r aka. Aka, ismingiz nima? Farruxbek. Qayerdansiz? Andijondan aka. Ha, qayerga uchyapsiz aka? Andijonga. Ha, Andijonga uchyapsan, promoy. Ha, yaxshi. Aka, yo'llarga qanday bo'ldi? Qanday keldingiz? Zo'r keldi, rahmat. Vaqt soatiga bordingmi uyingizga? Ha, xudo xolasa, zo'r keldi. Ha, ha, ha. Aka, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Salomatmi? Ismingiz nima aka? Jasur aka. Jasur aka. Jasur aka, siz qayerdansiz? Andijondan. Andijon. Ha, siz ham qayerga uchyapsiz? Andijonga. Andijonga uchyapsiz. Ikkalamiz bir joyga, ha? Ha, ha, bir joyga. Ha, yaxshi. Kelishlar yaxshi bo'ldimi? Yaxshi, zo'r aka. Ha, ha. Davolanmisizlar? Ha, yaxshi. Akalar, obunachilarga nima deb qo'yasizlar? Mana shu bizni kuzatib turadigan obunachilar bormi? Xuddi sizlarda, sizlar ham mana. Aha. Ha, ha. Akalar, sizlarga kattakon rahmat bo'lmasa. Xudo xolasa ichkari kirgandan keyin iloji bo'lsa bitta-bitta video tashlab qo'ysalaringiz, qanday o'tdilaringiz? Sizlarni ko'rgan odamlar yana bir javob qilib anaqa qilib qo'yadi-da. Bo'pti, bo'lmasa salomat bo'lsa, yaxshi e'tiboringizda bo'lsa. Omadyor bo'lsin. Menga yordam beringlar, iltimos. Menim o'ynagim kelyapti. Vallohi o'xshab ko'chaga chiqqim kelyapti. Shu qizim 2022 yil yanvar oyida operatsiya bo'ldi ichakchasidan. Boshida muammo bor, yuragi parok. 2 marta operatsiyasini o'tkazdik. Endi shu dekabr oylarida operatsiya qildirishimiz kerak. Yana operatsiyasi bor. Qiynalib qoldik. Hozir kvartirada turaman. Chabonjos, o'zingni ushlasan qizim. Qani zo'q qatib ki. Kameros. Chidashim keraksa. Kichay og'rimayapti masalan qiz. Promiyagin kelyapti. Gapirsak gapirmiz. Только не пугай, хорошо?